действительно стало опять большой. Haqiqatan ham davlat amaldorlari va rahbarlarining xalq oldiga chiqib muloqot qilishi yana yo'qolib ketmoqda. Ular fuqarolarning virtual qabulxonalarga murojaat qilishini istashmoqda. Biz ham allaqachon bu virtual qabulxonalarga yo'llangan ko'plab shikoyatlar javobsiz qolayotganiga guvoh bo'lib turibmiz. Hozir butun mamlakat bo'ylab uylarning buzilishi manzarasida bunday javobsiz shikoyatlar soni ortib bormoqda. Ayniqsa Toshkent shahrida. Bunda oligarxcha kapitalizm alomatlari ham ko'rinmoqda. Ya'ni bu kabi holatda muayyan bir bizneslar, ya'ni oligarxlar hukumatga ta'sir o'tkazishadi va o'z manfaatlarini ilgari surishadi. Hukumat ham qonunga zid ravishda odamlarni ogohlantirmay, ular bilan kelishmay, hamda yashab turgan uylarga munosib turar joy yoki tovon puli taklif etmasdan, balki ularning uylarini buzmoqda. So'nggi misol Toshkentning Mirobod tumanidagi holat. Вопреки закону, не повещая людей, не разговаривая, не предупреждая о том, что намечается строительство. Hukumat albatta bunday vaziyatda xalq bilan muloqot qilishi, ularning e'tiroz va shikoyatlariga quloq tutishdan qochmoqda. Oxirgi paytlari ayni holat odatiy va doimiy tus olayapti. Xullas, hozir biz hukumatning xalq bilan muloqotdan o'zini olib qochayotganiga guvoh bo'lib turibmiz. Bularning barchasi yana prezident Mirziyoyevning islohotlar siyosatida qandaydir turg'unlik kuzatilayotgan bir manzarada yuz bermoqda. Nega bunday bo'layotgani bizga qorong'u. Taxminimcha, hukumatda ba'zi lobbi guruhlar ta'siri kuchlilik qilayotir. Bir tomondan MXX sobiq rahbari Inoyatovning hukumatda o'z mavqeini saqlab qolayotganini ko'rayapmiz. Boshqa tarafdan Toshkent shahar hokimligi xalq manfaatiga zid tarzda odamlarning uylarini buzayotganiga guvoh bo'lib turibmiz. Жители города Ташкента, и эта вот практика намечается не только в Ташкенте, но и в других районах. Вот сейчас недавно было постановление о том, что bunday ishlar faqat Toshkent shahrida kuzatilmaydi, balki boshqa tumanlarda ham amalga oshirilmoqda. Toshkent City xalqaro biznes markazini qurish ishlari ham qator tartibbuzarlik va anchayin shaffof bo'lmagan yo'lda amalga oshirilmoqda. Butun mamlakat bo'ylab shunga o'xshash xalqaro biznes markazlarini qurish niyatini aytayotgan hukumat esa ana shunday noqonuniy amaliyotlar tarqalishini qo'llab-quvvatlayotgandek ko'rinadi. Hali Toshkentdagisi qachon qurib bitkazilishi noma'lum bo'lgan bir paytda boshqa shaharlarda ham unga o'xshash markazlarni qurishmoqchi. Odamlarni ommaviy ravishda yashab turgan uylardan ko'chirish boshlanmoqda. Sussiz bunday holatda xalqning noroziligi ortadi. Ana shunday norozilik manzarasida esa hukumat va xalqning o'rtasida qandaydir jarlik, begonalashuv ro'y beradi. Hukumat mulozimlari xalq bilan muloqot qilib, ularga nima uchun bunday qilinayotganini tushuntirishni istashmaydi. Birgina Toshkent City misolida buni ko'rdik. Bu biznes markazi Toshkentga va O'zbekistonga qanday iqtisodiy va moliyaviy foyda keltirishi haqida tuzuq quruq izoh berilmagan. Ma'lum narsa, ko'plab osmon upar binolar va qimmat markaz tiklanadi. O'zbekistonda ayrim hukumat vazirlarining oddiy odamlar bilan uchrashuvi mana nima uchun hanuz katta shov-shuvga sabab bo'lmoqda. Такие какие-то единичные контакты членов правительства с народом оказывают такую сенсацию, как бы случаем, выходящим из ряда вот того, той системы, которая, в общем-то, сложилась, складывается снова в стране.